Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarda kuzatib boruvchi aka, uka, opa, singillar. Дублёнка lik chaponni kapishonligini reklama qilmagan ekanda biza. Qarab chiqsam agar, kapishonlik дублёнка lik chapon. Молодежь. Bu oldi tugmachalik. Buni oldiga uchta tugmachasi bor. Buni ikki xil rangi bor. Buni qorasi ham bor. Kapishonligini qora rangidan ham bor. Kapishonchasi mana shunday. Чётко turayotgan kapishoncha, asasinlarga o'xshagan. Ana shunday. Zo'r tugmachalari mana shu to'rtta ekan tugmachasi даже. Mana shuni o'tkazib olib, bemalol issiqni yursa bo'ladi. O'zi yengilroq, lekin issiqqina variantda bu дублёнка da, chunki materialchasi. Materialni ko'rsatay sizlarga. Дублёнка lik полный material o'zidan yengilroq. Kimga kerak bo'lsa, marhamat, buni oldagi kissalari ham bor. Как обычно, kissalari bunaqa ichkariga kirayotgan variantda. Zo'r, zo'r, mana shunaqa отделка lari bilan oldilariga mana shunaqa qora отделка lari bor. Chiroyli ko'rsatib beradida o'zi. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, buni qora rangini ham ko'rsatamiz mana. Qorasi ham bor. Qora ranglari ham bor. Kimga kerak bo'lsa, telefon nomeri описание da, aloqaga chiqaveringlar.